Assalomu alaykum, hurmatli pazandalar, opa-singillar, uy bekalari. Turkiyada mashhur bo'lgan chikofte nomli taom tayyorlayapmiz hozir. Eram, kojam, askim chikofte tayyorlaydi hozir. Mana 2 bardak bulg'or, 1 dona piyoz randadan chiqarildi, chorkadan. 2 tish chisnokka xurush tarzida randalab chorkadan chiqaradi. Mana hozir sarimsoqlarni kichkina ko'zidan 2 dona sarimsoqni chorkadan o'tkazdik. O'tkazyaptilar. Yerga qo'ysangizmi azizlar? Mana hozir bulg'or bilan piyoz, sarimsoq, chisnoklar hammasini birgalashtirib, unda spetsialni tepsi deydi, bular patnis bor, chikofte patnisi, yaxshilab qarishtiryapti, aralashtiryapti. Mana hozir domates salchasi, pomidorni tomat, 2 qoshiq ajibibar salchasi deydi bular, ya'ni achchiq qalampirni tomati va sous. Hepsini qo'ysangiz bo'lar ashq. Sous yoki pomidor chorkadan o'tkazilgan ham bo'ladi. Keyin pripravalar qo'yiladi. Anoz istoch degan pripravasi bor bo'lardi. Bahorot deydi. Istoch yarim choy qoshiq, yarim choy bardak choy stakani, pul bibar, ya'ni qirmizi qalampir, qizil qalampir, tuz 2 qoshiq. Ana hozir yo'g'urman boshladik. Yo'g'urmadan keyin yarim dona limon suvi bilan to'g'ralgan petrushkamiz, maydanoz edi, keyin nar ekishisi, mannaqa priprava bor, nar ekishisi deydi. Shurtak qiladi, anor suvi, limon, yarim limon, to'g'ralgan maydanoz, petrushka, mannaqa mushlab chiqadi qo'l bilan. Mushlab chiqamiz. Mana hozir petrushka limon suvi. Narekisi qo'shib ko'z qarori 1 qoshiq yoki 2 qoshiq sho'rva bo'lish uchun yana qorishtiramiz. Mana davom etamiz. Hozir bularni yaxshilab mushtlab zaytun yog'i qo'shamiz. Şimdi hozir zaytun yog'i to'kamiz. Tök. Zaytun moyini ham ko'z qarori. Tamam aşkım. 4-5 qoshiqmi? Yarim choy stakanmi? Aşkım biraz dök. Sonra eng so'ng. Mana shunaqa tarzda rosa ko'p yo'g'urish kerak. Chikoftaning siri yo'g'urmadadir, chunki ko'p yo'g'urib, ana bulg'urni pishirtirish kerak. Bulg'ur mannaqa narsa, unga o'xshagan. Chikoftamiz mana shunaqa tarzda tayyor bo'ldi. Chikoftamiz tayyor bo'ldi, servis qilib dasturxonga tortib qildik.